Jigar, bizaga umuman farqi yo'q. Biza har doim ishdamiz. Toshkentda ko'rib olaverasiz. Ko'rish kerak buni. Mana, ko'ryapsiz. Postillagan joyida Ilhom akam o'zlari xizmatdalar, xudo xohlasa. Jigarlar. Bu yoqda Avaz akam, o'zim akam, родной jigarim bo'ladilar. Bu yoqda mana yog'sizlar pishyapti. Bu yoqda ham jigar pishyapti. Yangi yo'l bo'ylab ham, bozor bo'ylab ham доставка larimiz bor. Lekin shashlikni kelib, issiqligicha joyida yeganga baribir yetmaydi, jigar. Shuning uchun kelib maza qilib yeyishinglarni tavsiya qilgan bo'lardim. Bizda обслуга xizmatlarimiz yo'q, bilasizlar. Kelinglar, maza qilib o'tirib ketdinglar. Обслуга xizmatlarimiz xudo xohlasa ekan. Тем более narx navolarimiz ham bor. Hamyon bor bizada, mana shashliklar, hammasi чётки. Sal bu yoqqa o'tib oling, jigarim. Hammasi чётки, simida, joyida, xudo xohlasa. Kelaveringlar. Soat o'sha 7 dan 22:00 gacha xizmatinglardamiz. Bu videoga bitta layk bosingda, shashlikni yaxshi ko'radigan do'stingizga jo'natib qo'ying. Yana man endi video qilib, reklama qilib, ishtahangizni ochish mani vazifam. Ha, bo'lmaysiz, faqat videoyim chiqaversa sizdan. Ko'pincha negativ.